Bu olis 18 yoshimda edi. Karimberdi To'ramurod buvaning ushbu kitobi ichidan o'rin olgan bir she'r. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Sayhun bo'lib shovulla, jayhun bo'lib guvulla. Bo'ron bo'lib zuvulla, olov bo'lib gurilla. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Bo'ri bo'lsin siyog'i, boqsin uni oyog'i. Boshida sinmasin bas zolimlarning tayog'i. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Haqqin olishni bilsin, tikka qolishni bilsin. Nonin tortib olganni tepib solishni bilsin. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. 150 yil uxladi. Mudrashini qo'ymadi. Boshqalar oyga uchdi, bolang qorni to'ymadi. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Musaffo osmondan kech, serquyosh yolg'ondan kech. Chaqmoqlar chaqsin endi, soxta unvon shondan kech. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Ne zamonki hur bo'lding, ne zamonki hur bo'lding. Hech pishmading, g'o'r bo'lding. Hech kimdan kam emas yurt, aytchi, kimdan zo'r bo'lding? Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Qirg'iz bo'lsin o'rtog'ing, turkman suyanar tog'ing, tojik qoraqalpog'ing, bovring bo'lsin qozog'ing. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Sariq qizil og'angmas, ko'k puli bor tog'angmas. Kofir ishin unutma, tinmas to boshing yemas. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla. Sayhun bo'lib shovulla, jayhun bo'lib guvulla, bo'ron bo'lib zuvulla, olov bo'lib gurilla. Alla aytma bolangga, bo'ri bo'lib uvulla.